Vanderkotni F1 navi, xudo xolasa, terilyapti. Popda, G'urumsaroyda, Sharobiddin Hoji tog'am bog'ida mana, xudo xolasa, holatlarni ko'raveringlar. Kalibriga bitta baho beringlar. Mana gugurt quti, mana o'rik bo'ladi. Biz bu bog'da обрезка sini qilamiz. Xudo xolasa, ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. 77 244 44 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar mana. Bitta oldin terildi, hozir yana qaytadan terilyapti. Soatiga pishyapti o'rikda. Mana kalibr. Opalarimiz mana bag'da mehnatda. Teri tugatalmayapsizlar, a? Barakasini bersin. Mana kalibri yirik, juda ham sifatli o'rik mana. Holatini ko'rsatib. Mehnatlarga bitta layk bosib qo'yinglar, mana shu opalarimiz ham mehnatda. Terib tugamayapti. Tugamasin, barakasini bersin. Olib kelavering kamerani. Mana. Ha. Sog' bo'linglar. Dehqon bola, bloger emas, dehqon bolamiz. Sog' bo'linglar. Mana shunday sifatli mevalarni, xudo xolasa, Подписка bo'lganlarga sovg'a yo'q. Обрезка dan qilib yetishtirganmiz. Sovg'a bor, bittadan мороженое sizlarga, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta-bitta layk bosib qo'yinglar. Yaxshilab reklama qiling. Xo'p.